O, mayli. Bo'ldi, odam toza ishlayverib, toza jonga tegib ketdi-ku. Ana endi maza qilib dam olmasam bo'lmaydi, telefonimni ko'rmasam bo'lmaydi. Telefonimda nima gap ekan? Oh my god, soat 9 bo'libdi-yu. Okay, mayli. Nima bo'lganda ham hozir biza bilmadim. Nima qilsak ekan, mana bu yerdan qani nimadirlar bormikan? O, shokolad bor, shokolad. Как раз. Voy, ajoyib. Ha, to'ymadim, bitta shokolad tarqatsam, bitta kolacha ichaveramiz, ajoyib. Buni yesammikan? Voy, to'yib qoldim. Mayli, keyinroq yeymiz. Okay. Va, qani bir o'zi tashqariga chiqaylik, o'zi tashqarida nima gaplar ekan o'zi. O, qaysi kiyimimni kiysam ekan, a? Mayli, mana bu kiyimimni kiyib chiqamiz, juda ham ajoyib. Obunachilar. Okay, mayli. Aytgancha, barcha salom, obunachilar. Bugun sizlar bilan men yana Shayx Isman. Bugungi videoroligimizga xush kelib. G'alati, bu yana nimasi bo'ldi? Bu millionermi? Kim millioner desam, ya, millioner emas ekan bu, брат. Assalomu alaykum, janob, yaxshimisiz? Ha, bobo? Ha? Yaxshi, rahmat, nevara. Nima bo'lyapti? Nimaga kelding? Iye, bola. Mana nevarang yaxshi olyapti-yu. Okay. Брат, nima bu? Yurolmaysizmi deyman, bu yerga o'tiribsiz, ha? Ye, A, yurolmayman Ye. ozgina endi. Qo'lingizda nima bor edi? Qo'lingizda. Qo'lingizda nima bor edi? E, uzr, bobo. Ye. Ye, yaxshi emas, yaxshi emas, yaxshi emas. A, mayli, sanari qo'chayda cho'ta bitta. Bo'l. E, Bo'lmayapti. e, yurishni bilayotgan-ku bu. Ye, yaxshi. Ansh qilig'iz yaxshi bo'lmadi. Mana shu qilig'iz Nima, yaxshi nima bo'lmadi. qildim, nevara? Nevara degan. Okay. E, bu buncha narsalar, uhu, bu nima? Oskar medalimi? Qayerdan oldingiz bu Oskar Ey, medalini? nima qilib qo'yasan, jinniroq? E, ey, siz nima, aktyormisiz deyman, a? Mana u aktyor bo'lsangiz, man olishingiz mumkin. Yo'q, ey, sotib olganman. Sotib olgan, u yaxshi. Bu mashinangiz yuradimi ishqilib? Oh, bu eski ancha. Nima u? Ancha eski ekan. Tilladan. Bitta ochaylikchi. Oh, tilladan bo'lsa ham yurolmasa kerak, motori anchagina eski ekan. Qani, mayli. Ha, bu Qani. poygalarda qatnashgan mashina, o'ynashma. Qo'y, mayli. Qani. Hozir bitta haydab ko'ramiz deb, haydab ko'rsam bo'ladimi, janob? Ha, bobo? Hayda, hayda, mayli. Давай. Da, hayda. Yurmayapti-yu. Ey, Ey, shuni haydashni ham Yurmayapti. bilmaysan-da, bolam, qoch. Da, yurg'izing, yurg'izing. Yurg'izing, ha. Qani. E. E, Ha, motor o'tirib qolibdi. Aytdim, ha, yurmaydi dedim, ha, yurmaydi dedim. Motori lekin anchagina eski ekan. U o'zi bu narsalar qayerdan keldi? Bu nima uchun keldingiz bu yerga o'zi? O, bobo, toza bu milliarder ekansiz bor. O, mana bu yerda nimalar bor ekan? Yo. Bu yerda 100 dollar bor ekan, 5000 rubl bor ekan. Obunachilar, mana sizlarga bitta zo'r savol bor. 5000 rublni tanlaysizlarmi yoki 100 dollarnimi yoki 500 yevronimi? Kommentariyada yozib qoldiringlar, obunachilar. Qani kim eng чёткий? Короче, kim zo'r tanlov qilgan bo'lsa, o'shani kommentariyasiga ответ qilamiz, obunachilar. Ya'ni javob qaytaraman. "Oy, sen zo'r tanlov qilibsan" deb. Ya'ni siz deb, obunachilar, sizlar obunachilar, yana sizlar sansalab qo'ysam yana mani urib ketmanglar, obunachilar. Men kechiringlar deyman-da. Okay. Oho, bu yerda bu yana nimasi? Bobo, bu nima bu? Nima uchun? Bu ha? Ha, buni подарка qilishgandi tug'ilgan kunimga, bilmayman mana. Kim ham подарка qiladi buni? Kim подарка qiladi? Men bobo o'ziga oling deb buni. O'zi kiyib oling. Eh, O'zi kiyib oling, bu o'ziga buyursin. Xo'pmi, mana o'zim kiyimim zo'r, mana o'zim чёткий kiyimcham bor. Ey, yo'qali, E, nevara, boshimni qotirmang. Mayli. Bobo, to'xtang, mayli, mana sizga чёткий joyga. Motoriga Mana. nima qil? Mana. Mana shu yoqqa qarab o'tiring, mana. A, mayli, tuzatasizmi? Mana o'tirib olib tuzating, bobo, mana. Mana oyog'ingiz og'rib qolmasin. Yo'q, Oyog'ingiz og'rib qolmasin boshqa deyman-da. mashina haydayman undan ko'ra. Mayli, boshqa mashina haydasangiz boshqa mashinada. Uh, obunachilar, mana qaranglar, mana bu yerda juda ham ko'p narsa. Bu yerda nima bor ekan? Yo, bu yerda, obunachilar, ko'rinmas. Nima edi, mana libos bor ekan. Yo, rostdan bo'lishi mumkin emas. U, hozir bu buvoga hazil qilamiz. Hozir bu buvoga hazil qilamiz. Uramiz, mana bu yerga yashinni olamiz. Ochib qo'yadi. Hozir. Nima urib bo'lmayapti? Opa, ana. Ularni yashinni olamiz. Kim urdi? Oba. Qaysi bir inson chiq, chiq tez. Ha, ko'rinmayapti. Voy bobo. Kim urdi? Voy bobo. Qanisan, chiq. Voy bobo. Obunachilar, qarang. Ay, очки m qani endi? Iflos ko'rinmayapti. Ha, hozir yana boboga yana bitta zo'r hazil qilamiz. Hozir endi boshqacha hazil, boshqacha hazil. Hozir. Mana bu yerdagi kiyimchani olamiz. Endi tezroq yechib olamiz. Bobo, yaxshimisiz? E? Ha? Suvmisiz? Nima bo'lyapti? Sanmi jin urgan? Yo'q, men urganim yo'q. Yo'q. Men urganim yo'q, men urganim yo'q, rostdan lekin. Men urganim yo'q. Men urganim yo'q, bilasiz. Yo'q, bu narsa yomon. Buni portlatmang, buni portlatmang. Buni portlatmang, bobo, aqldan ozib qolganmisiz? Ha? Sizga nima, tekinga kelganmi deyman. Mana sizga o'tdi, yashinamiz. Baba. Yana uryaptimi bular? Hozir qaysi biring bo'lsang ham endi ham ko'rasan. Ana. Hozir nima ko'rsatmoqchi? Nima ko'rsatmoqchi bobo? Nimani ko'rsatmoqchi? Bobo bilan чётко hazilcha qilib qo'yapsiz, obunachilar bilmadimi? Qaranglar, yana bitta чётко hazilcha qilamiz hozir. Hazilcha qilamiz, hop, hop, to'xtanglar, mana kiyimchamizni almashtirib olamiz hozir. Hop, mana bu yerga qo'yib olamiz. Oy! Qaysi biring eding? A, bobo, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Nima bo'ldi? Man ishlar qilayotgandim, mana так polsak ekinlar qilayotgandim. Ha? Yo'q, man hozir. Anavi kim urayotganini ko'rsang aytgin, yo'q tashlayman. Oy, bo'l, bobo, bo'l. Sizga hujjat bormi ish qilib, ha? Bu yoki hujjat yo'qmidi, ha? Nimaga Oh, kiyimlarga oh, tegyapsan? A, bitta ko'rib chiqyapman, bobo. Mana kiyimlar, oling-da, mana bu kiyimlar qandaydir qilib inventarimga tushib qolibdi. Mana bular. Mayli, oling. Mayli, urib tashlamas yana. Oho, buni ishlamoq, qaranglar, mani jonim Men ko'payib qoldi mana bu senga yerga. kerakmi? Bo'lmasa mushukka tashlab yubor, Bo'l, menga bo'l, kerak bo'l, emas bo'l, bu bo'l, kerak, kiyimlar. bo'l, man kerak. Bu yerga hazil qilamiz, qishloqlar bilan hazil qilamiz, obunachilar. Bobo, sizga mana bu bormi? Yo'q, sizga yo'q, bilaman. Bobo, ko'rasiz, mana taqinchoqda. Bu yerda Menga bunaqa mushuk boy narsalar deb kerak yozilgan. emas, bolam. Boy deb yozilgan. Nima? Bobo, bu bilasizmi nechi pulligini bu? Bu milliard so'm turadi, milliard. Bolajonim, men mashinamni kapot shuningdan qimmat turadi. Bor, naryoqda o'ynagin. Ha, mayli. Bobo toza o'yin qilibdi bizga, bobo toza o'yin qilibdi, mayli. Bu narsalarni qo'y joyiga qo'yib qo'yaylik. Bu yana nima bo'ldi? Bunga toza qiziqdim. Bu yerda nimalar bor? Oh, bobo, sizda juda ham ko'p narsalar bor ekan, men shuni bilib qoldim, bobo. Nima deysiz? Mana qarang. Kolleksiya yig'ganimdan keyin ko'p Yo'q, narsa bo'ladi. yo'q. Kolleksiya bo'lsa, mana bu zumradli anolar kerak emasmi, mana bu kiyimlar? Oho, juda ham qimmatga o'xshayapti lekin. Kerak bo'ladi, Yaxshi. shuni yig'ganman-ku, jinni. Ha, bo'ldi, bobo, bo'ldi. O'zingizni bosing. Nimaga bunday jahl qilyapsiz, bobo? Hayronman sizga. Okey, mayli. Kim jahl Xo'sh. qildi? Voy, Ha? bo'l. Voy, yomg'ir tuzay, bobo. Bo'l. Yomg'ir ekansiz. Yomg'ir ekansiz, ha? Yomg'ir ekansiz. Ha, mana, bo'l. Bo'l. Nima Bo'l, sen bo'l, mani urishsan? Man urganim yo'q. Man urganim yo'q, yiqilib, man bu yerga yiqilib Ko'rib oqilib ketdim. turibman, o Og'irib jinni. ketdim. Hozir ham bu nima ekan bu? Okey, nima deyapsiz? Okey, nima deyapsiz? O'yin qilyapsizmi? Okey, atang, okey. Hech qas Dirs, dirs, Voy, dirs, sakradi-yu bu. dirs. Bo'l. Ey. Endi ham Mana, buyoqqa. mana bobo. Hozir yondirib yuboraman. Alo, Hozir yondirib yuboraman Alo. sigaretni. Sigaretni hozir yondirib yuboraman. 13-qishloqqa kelishlaring tez. Bobo, Ha, mana yerda bittasi Bobo. yomon o'ynashyapti. Hozir sigaretni yondirib yuboraman. Hozir sigaretni yondirib yuboraman. Tez. Bobo, mana bu O'sha narsani sigaret yondirib yuboraman. o'tkazaman hozir. Kelishsin. Yondirib yuboraman hozir, qarayman. Yondirib yuboraman. Kerak emasmi? O'shanga o'tirasan hozir, Kerak emas? kelishsin. Telefon qildim-u. Gapiring, gapiring. Ey, nimaga bunaqa yomon gaplar gapirasiz, bobo? Hozir Aqldan men ozib olib qo'yamiz, bobo. kelaman-u. Bobo, ha, da, birga borib kelamiz, atak, birga borib kelamiz, bobo. Ha, nima bo'lyapti, bobo? Ha, nima bo'lyapti? Borasanmi? Yur, nevara, yur. Urban bo'lmayapti-ku, bobo. Bobo. Bobo, Hozir deb aytay. borasan, nevara. Hazillashdim, bo'ldi. O'zi ketavering, o'zi ketavering. O'zi ketavering. Obunachilar, bu boboy borki, aqldan ozib qolibdi bu boboy borki. Mayli. Nima bo'lsa ham bu boboy bilan umuman ishimizda yo'q qiladigan, bilasizlar, mana bu yerda juda ham zo'r narsalar bor ekan. Oh, mana bu narsalarni ko'rmadim. Bu nima bu xotlanish, bu nima bu rolton, bu nima bu ko'p rolton ekanmi deymanda, bobo. Mayli. U, obunachilar, mana qaranglar. Marshmallow bo'ldi. Oy, FPSimni tushirib yubordi bu marshmallow. Buni yo'qotib yuborish kerak, buni мусор tashlab yuborish kerak bu marshmallowni. Mayli. Okey, bu yerda yana nimalar bor ekan? Bu yerga o chay bor ekan. Oba, ichaveramiz, normal. Xo'sh, bu yerda булочка bor ekan. Oh my God, булочка ni yeyorish kerak. Yem, yeyoramiz. Bobo qayerga ketdi deyman, bobo. Mayli, bu ish qilib tinchlik bo'lsa bo'ldi. Bu yerda bodringlar bor ekan va qanaqadir pitsa bor ekan. O, pitsa. Pitsa, really, bro? Really? Pitsa, o, pitsa bo'lsa pitsadan yeymiz-da. Yo, obunachilar, juda ham zo'r. Qanaqadir anavi yozuv chiqyapti pitsadan, qanaqadir mana bunaqa g'alati effektlar chiqyapti. Mayli. Lekin atak pitsaga gap bo'lishi mumkin emas. Bu pomidorchi? Pomidor, o, pomidor ajoyib, pomidorga gap bo'lishi mumkin emas. Buchi, bu кипяток nimaligini bilmayman. Obunachilar, uzr, men ruscha bola emasman. Atak Englishga desanglar ham bo'ladi. Bu oy, juda ham yomon narsa bu. Buni ishlatmaslik kerak. Hoppa, нормальный. Menimcha boshqa narsa qolmadi. Bilmadim. Bola, obunachilar, Bu boboy nima uchun keldi, obunachilar? Kommentariyada yozib qoldiringlar va bu boboy narsalari zo'rmi, yo'qmi, bilmadim. Ya'ni bu hozir nimalar savollar beryapman, o'zim ham bilmadim. Obunachilar, juda ham g'alati narsa. Voy. Ha, nevara, senga o'ynashma degandimi? Bobo, bobo, bo'l, bo'l, o'zi bosing, bobo. Buyoqqa. Bobo, nima qilmoqchisiz, Ketsang bobo? otaman buyoqqa. Bobo, bobo, o'zi bosing. Bobo. Bo'l, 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 mana. Mana. Mana, Sigaretim qani? Sigaret. Mana, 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 mana bundan iching, sigaret nima qilasiz? Bunaqa yomon narsalarni gapirmang. Man bunaqa Bo'l, bo'l. ichmayman. Bo'l, Bor bobo, bo'l, bo'l. sigaret top. Bo'l, unaqa qilmang. Bu juda ham yomon narsa, bilasiz. Bu insonni Top hayoti dedim uchun man senga. ziyon. Inson hayoti uchun ziyon narsa bu, juda ham zarar narsa, bilsangiz agar. Top Bo'l. desh. Bo'l, to'xtang mana. Hozir, obunachilar, hozir to'xtanglar, to'xtanglar. Hozir buni aldaymiz. Qurolim qani? Hozir buni. Qurolim qani? Qurol yo'q. Qurol yo'q, bobo. Ha? Qani kim? Voy. Kim nima deyapsiz, ha? Dirs. Dirs. Qani? Voy, Qani? otdingmi, ha? Afsus. Alo. Nokasi bor ekan. Ha, Alo. nokasi bor ekan. Alo. Bobo. 105 mi? 105 mi bu? Kelish tez. Bobo, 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 Ay, bobo. kelish, Sizga zo'r kelish. gap aytaymi, zo'r gap aytaymi, bobo. Uchga Bitta sanayman. bomba tashla, mana Uchga qishlog'i sanayman, bilan uchga yo'q sanayman. Yo'q bo'lib qolsangiz, yo'q bo'lib qoling. Hozir men sizga чётко bo'lmasa чётко bo'laman. 1, Nima bo'ladi? Nima, 2, nima? 3 gacha sanayman. Agar yo'q bo'lib qolsangiz, yo'q bo'lib qoling. Agar yo'q bo'lmasangiz, yomon bo'ladi. Qayoqqa yo'q Mana bo'laman? obunachilar, mana men Bor. ogohlantiryapman. 1, 2, 3. Oy! Bu ana obunachilar yo'q bo'lib qoldi. Nima uchun yo'q bo'lib qoldi? Ey, men bilan bunaqa o'ynashmanglar. Ey, ey. Ey. Voy, ay, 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 ay. Mayli, obunachilar, bugun sizlar bilan men yana Shahis bo'ldim. Kelasi videorolikgacha ko'rishguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.